Sarvar koinot alayhissalom aytdilar. Ya'ni xonadonda halol bilan harom ajratilsa va ayol kishi bugun erini top kelganiga tilini shakkoklik qilmasdan shukr qilsa, er albatta boy bo'ladi, faqirlik ko'rmaydi dedilar. Uchovoshida harom bilan halol ajramasa, uchovoshining lattasi o'yga chiqib ketursa, boshqa joy lattasi uchovoshiga kirib ketursa, ha? Ana shunaqa narsalarga qozonni yuvishga, cho'g'imga qarangki suv tommaslikka bunaqa da baraka keturar ekan. Shuning uchun erkaklar aytadi, ertayu kech ishlaymiz u baraka. Baraka uchovoshli xotinda ekan. Mana doim aytamiz. Mana Mavlid oyiga kelganlarda ko'p gapiraman bu gapni. Neki bu narsa sunnat. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilar, qozondan ovqatini suzib olgan odam bir tog'orachaga qozondagi ovqatini kechqurungini suzib oldi, ha, ko'tarib. Qozonni ichidagi hali bir hovuch guruchi bilan yarim pila qalqib turgan yog'i bilan suvni tegiga burab bitta aylantirib oqizib yubordimi? Ayoqqa borib odamni najosatiga osh aralashdimi? Bu xonadon qanaqa boy bo'lsin dedilar. Qarang. Bir vaqtda onalarimizdan davrida voy jonim fido bo'lsin ey haqiqiy. Men g'opat etsa hozir taqvo bor, hozir ilm bor, amal yo'q. Avvalgi zamonda buvlarimizda ilm bo'lmagan, amalli qiyom o'sha xotinlarda bo'lgan. O'rusi davrida yashagan buvimda qancha amal borligini hozir kitob o'qib, subhanalloh deb o'tiraman, demak. Shu xotin alifi kalta deb o'qishni bilmaganlar. Lekin vaholanki, uchovoshini tutishini o'zi ibodat ekan o'sha xotinlar. Ana endi ikkita o'ra bo'lardi. İkita o'ra bo'lardi-da, ikkita o'rani boshiga taxta to'mparib qo'yilardi. Hali taxtani olib turib, bittasiga jo'mashuv, bittasiga yuvg'indi to'kilardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, qaysi ummatimning xonadonida uchovoshini va qarangki hojatini oqovasi alohida ketsa, o'sha xonadonni badavlat bo'lishiga men kafilman degan ekanlar. Boy bo'lmay iloji yo'q, boy bo'ladi degan ekanlar. Endi bizlarning zamonga kelib qolib, shunaqa joylarda yashaymizki, uni ajratib bo'lmaydi. Nima qilish kerak? Loqal qozonni to'g'ri ko'tarib olishni o'rgatish kerak. Bu ovqatni yaxshilab suzib olgandan keyin ichida qolgan har bitta guruch uchun javob borligini bildirish kerak. Bir vaqtda laganni ko'targandan keyin buvalarimiz aytardi. Har bitta guruchga 10 ta savob. Qani kim ko'p yedi desalar, yotib olib qarangki, bolalar bilan talashib, aka-ukalarimiz bilan talashib guruch. Bu jon 7 ta terib yedim desa, 70 ta savob dirdilar. Buvajon 5 ta terib yedik desa, 50 ta savob dirdilar. Hozircha to'kilgan joyida qoladi. Bolalar hatto amin deish esiga kelmaydi. Ko'charnari boshiga kelganda, "Ha, amin qildingmi?" deb ona baqirib qoladi. Bir vaqtda ota buva qo'l urib boshlab, ota buva bitta potaxani bermaguncha yegis kelmayotgan odam ham dastaxondan turmasdi. Hozir yegim kelmayapti deb turib ketadi, orqasini o'giradi. Mana bularning hammasi asta-sekin hurmat, milliy qarangki qadriyat va dinni ya'ni uzilib borishiga sabab bo'lar ekan. Demak, mana shu qozonni, guruchini obdan ko'tarib, ertaga shu yarim piyola yog'ini suzib olsa, o'rgatish kerak ekan-da. Bolam shunga yana bir qoshiq yog' qo'shsangiz, peshinda suyuq osh qaynaydi. Erizam sekin-sekin bag'riga shamol deyadi, bir kunlik qarangki yog'dan forig bo'ladi. Shunaq qilib erli xotin kishi inshaalloh boy qiladi deb turib, ta'lim berishni o'rgatishimiz kerak ekan. Bir odam yegan ovqatni hozirgi yoshlar boradi, shunda pochoqqa tashlaydi. Uval bo'ldi ko'chi, pochoqo deydi. Men o'zim bir yosh kelin ketdim. Uval qildingiz-ku ovqat hozirsam, pochoq kumol yedi ku dedilar hozir javobli bilan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytvatdilar. Qaysi uyda odamdan qolgan ovqat yilmasa, u xonadondan katta baraka ketadi dedilar. Sababi mo'mindan qolgan ovqat mo'min uchun endi taom emas, dori bo'lib kiradi, shifo bo'ladi dedilar. Bugun misol uchun bular taom yediladi, bo'ldi, men olib qo'ydim. Yemaysizmi desam yo'q dedilar. Endi shu o'yi odamim axir. Hammasini bitta qildim, olib borib qo'ydim. Ertasi kuni peshinda isitib turib men yesam, Alloh aytibdi, "Sani ichingga endi bulardan qolgan ovqat dori bo'lib kiradi, ovqat bo'lib kirmaydi" debdi. Mana mana shu jonimni og'ritib turgan bir dardimga Alloh olib borar ekanda shunda malham qilib singitib qo'yadi. Palonchi doridan yaxshi bo'ldim-ey, palonchi tabibdan shifo topdim-ey deb yuraveramiz biz aldanib. Vaholanki mo'mindan qolgan sarqitni o'zi mo'min uchun shifoga aylanar ekan. Qarang, buni bolalarga o'rgatish kerak ekan inshaalloh. Sarvari koinot alayhi salatu va salomdan keyin azzavliyolar davri boshlanganda Naqshbandiy hazratlarini oldilariga juda ehtirom qilib olib kelib, siylab, o'tqizib oldilariga bitta kosada osh qo'yishsa, "Sizlar olaveringlar, mana aytga qo'shmaysizlar endi" debdilar. "Yo, hazrat, taqvo qilishingizni bilamiz. Endi Naqshbandiy deb pir bu odam, pir, vali.
Oddiy olim emas u odam. Haloldan kelgan, haloldan kelgan tili gumonim yo'q debdilar. Haloldan kelganiga gumoningiz bo'lmasa, bismilloh deb pishirilgan bismilloh gumonim yo'q unga ham debdilar. Lekin yeyolmayman, zo'rlamanglar. Neki taqvoyim buzilsa karomat qochadi debdilar. Haligi odamlar ya siz yemasangiz biz qanday yeymiz deyishibdi-de. Aybini eting, nima aybi bor ekan, sizlar ovqatni aybi etilmaydi debdilar. Shundoq bo'lsa ham taqvoyimiz uchun bilib qo'yaylik deysa. Bu ovqat tahoratsiz pishirilgan debdilar. Aziz avliyo, tahoratsiz ovqatni yesam karomatim ketib qoladi. Xudodan bir banda bilan ko'rishib turib, siz tavbani ko'p qiling deb o'tib ketar ekanlar. Bundan ko'rishib turib, tongda saharda asal yeng deb o'tib ketar ekanlar. Qattan bilinglar, ana shu karomat yo'q bo'lib qolar ekan. Bizga yuvuqsiz kelinib pishirib berib yuribdi-yu. Mana qanaqa aziz avliyo bo'lamiz biz. Endi xudoning marhamatini qarang. Keyingi ovqatni jiz biz qilib yugurgilab pishirib kelishibdi-de. Tahorat bilan pishirdi ya Zavliyo. Halorisdan kelgan desalar, gumonim yo'q, lekin yomayman debdilar. Subhanalloh, endi nima bo'ldi desalar, buni ikkinchi martaba pishirayotgan odam qozonga urib-urib qarg'ab zarda bilan pishirgan debdilar. Zarda bilan pishirilgan ovqat ummatimni ichiga zahar bo'lib kiradi deb payg'ambarim alayhisalom aytgan ekan. Odobisi, mendan boshqa odam yo'q deb pishiryaptim, bitta kelim. Ha debman, hamma narsaga men deyaptim, bir qozon ko'k sho'rvani sotib qo'ydimi? Hammani ko'ynini ketqizib, mana mana shu pishirib qo'ygan bir qozon ovqati qaysi inson yesa zahar ekan. Zaharlanib qopsiz ovqatdan deydi. Zaharlanib qopsiz ovqatdan deydi. Ana shu narsa jahl bilan pishirilgandan paydo bo'lar ekan. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ichini halok qiladi, odamni zaharlab o'ldiradi jahl bilan pishirilgan taom degan ekanlar. Endi taom pishirayotganda Xudoning marhamati bilan bismillahda, tahoratda va bosh kiyimda pishirilsa, ovqat aziz avliyolar yeydigan taomga aylanar ekan. Endi qani bizani kelinlar eshitdi? Yo'q, bizani kelinlar ichkarida o'tirishadi. Yo'q, chaqirmang, chaqirmang, o'tiring, o'tiring. O'tiring, o'tiring, bo'ldi. Biz boya e'lon qildik. Kiradigan odam kiradi. Bizani bizani anaqamizda bitta narsani bilinglar-da. Biz har kuni mavludda yuramiz. Haftada necha marta ihsonga boramiz, amr ma'ruf eshitamiz. Lekin yoshlar eshitish kerak bizada. Bolani kim tug'adi biz emas-ku, yoshlar eshitib tug'adi, to'g'rimi? Barakali. Oshingizni kim pishirib beradi? Ular pishiradi. Ostonangizni kim supuradi? Ular supuradi. Payg'ambarim alayhisalom aytibdilar, yahudiylardagi ostona tutmanglar deb o'tib ketibdilar. Sahobalar aytibdi, yahudiy jugutdagi ostona qanaqa bo'lar ekan deb turib borib so'rasa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yahudiy uyiga zeb beradi. Ostonasi pahol bo'lib yotadi, supurmaydi degan ekanlar. Ana endi qaysi odam tongda turib ostona supursa, unutmasin dedilar. Saharda etagida baraka olib kelgan farishtalar birinchi bo'lib supurug'li ostonaga barakani qo'yib ketadi dedilar. Bir vaqtda bizga kelin bo'lib tushgan joyimizda mana shunaqa hovliga tushganman, qaynana oyi, qaynananing qaynanalari ham bo'lgan-da, katta oyi. Shu katta oyi 14 ta farzand dunyoga keltirib, 12 tasi qolgan. 6 o'g'il, 6 qiz. Ertalab saharda bizni hovli supurgani chiqsak, oyuza bomdod namozini o'qirdilar-da, juda qiyin edi shu ayolga yurish, oyog'i og'riq edi. Lekin qiynalib bo'lsa ham hassada borib darvozani katta qochib kelardilar. Bu ayol nima sahar turib darvoza ochar ekanlar desam, baraka keladi dedilar. Vaholanki hadisda ham supurilgan ostonada farishtalar barakani chochib, chochib ketar ekan. Ol bandam so'raganmiding? Kecha joy namozda yotib olib so'rading. Ol bandam deb ketar ekanlar. Demak, inshaalloh ostonani supurug'li tutgan ayollar uyiga farishta qo'nib baraka yog'dirar ekan inshaalloh. Va Xudoning marhamati bilan payg'ambarim alayhisalom aytdilar. Oshni axlatga solgan ovqat axlat bilan aralashib ketibdi. Endi men qo'limni tiqib shuni ajratamanmi deb turib, oshni axlatga sidirib tashlagan ayol faqir gado bo'ladi degan ekanlar. Eriga kelayotgan davlatni qirqadi, borib-borib qarzdorlikka kirib ketadi degan ekanlar. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam inshaalloh endi muhtoj bo'lgandan keyin qarz oladi-da. O'shaning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oshni axlatga solmang, gadolik keladi. Kulli axlatga solmang, faromishlik kasalligi keladi dedilar. Ya'ni o'sha skleroz kasali. Va Xudoning marhamati bilan choyi qoldig'i shamani axlatga adarmang dedilar. Choyi qoldig'ini u ikkinchi tegida o'g'it bo'lib adarilsa to'g'ri bo'lar ekan. Va Xudoning marhamati bilan boy etganimizdek Sarvar koinot alayhissalom aytgan ekanlar.
Non oshamda qozon qaynatgan xotin qozonni qopqog'ini yopib qaynatsin degan ekanlar. Nega? Non oshamda qozon qaynatayotgan ayol bilsinki, shomda ya'ni shayton yog'ilib, qo'liga 99 ta bolasini o'tkazib olar ekan. Mana mana shu kaftiga tirib olar ekan tirsaklari bilan bitta. Bittadan ko'zi tushgan qozonga musulmonni qozoniga tashlab ketaverar ekan. Haligi bolasi bir yumalab chiqib, qozonning lavida ovqatga peshob qilib, keyin chiqib ketar ekan. Şeytanı peşabını içken adam yatla gelin onu tegigen namazda sahaya okurmuz hali kaza bulucu gençe var o dedigen halet ki kip kalarken hani karek ve Kudanı kudreti bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine merhamet kıldılar ki hanedanda uktirin yaşlarga astanada ya ki havlunu süpür yetken de kıblege karab süpürmesin kıblenin hürmetini kigen ayaldan karı tuğuladı dediler Hali selamı karı tuğuluşun avlattan Kıble bilen Kur'an'ın hürmetini kısımını. Üşelerden şuna kadar karenki zorlar tuğularken. Sarvari kainat aleyhisselam merhamet kıldılar. Üylerinizi örgümceyi isigi mekan kımayın. Örgümceyi isini teyiden karegen adamı akıl arkaya getirdi dediler. Ve Kudanı kudreti bilen. Örgümceyi isi var hanedanda örgümceyinin niyeti bızık mahluk bularken. Yaman niyet kılarken. Bitti örgümceyinin isini teyi bilen tazalep agar hatinge. Allah da Allah bitti koyu soyup kurban kılık kılıp. Xomtalash qilib tarqatdi savobini yozib qo'yar ekan. Mana. Kelin poshani issi ovaring desa, nega endi faqat men deganda undan oldin savobini yetsa yugurib borar ekan. Biz yetishni bilmaymiz-a-de. Ani issi olinsa insas qotdi deydi bir ayol bir kuni. Bitta ko'rishdi-da keyin ko'rishgan. Siz yetishni bilmagansiz onam. Uni vadag'aylab jahl bilan yetmaydi. Xotirjam o'tirganda bugun bir narsa eshitib keldim. Bitta ayolga barvasta qo'yi, qo'chqorni so'yib, yetimga, yo'qsinga, ochga tarqatib turib, Alloh taolo sadaqa berib ihson qilgan savobini yozar ekan bolam. Bitta ayolga qaysi ayolga oyijonsa, bitta o'rgimchining isi bilan tozalab, xonadonni obod qilgan ayolga deng, keyin safar o'zi qidir yursingiz. Yetishda ham yetish bor-da. Tap etib sovuq suvdan boshidan quyganda emas. İnşallah qiziqtirib turib dinge muhabbetini aşırıp durup etseye doğru bularken inşallah. Ve aziz ayarlar din asteli bilen, bu da halise sekin sekin, sekin sekin bir mahal, kegin iki mahal, kegin üç mahal, kegin beş mahal namaz okuyduken koysak, Kudanın merhameti bilen bizden aşığımız alçı bularken. Peygamberim aleyhisselam ettiler, uyuzda ders gitken idişi tutmayın dediler. Ne gel? Ben piyelede çay içi varmam de piyelem ders gitken. Yoki kosada ovqat yeyaman deb kosam uchgan bir chekkasi. Dars ketgan peylaga choy quyib bergan ayol bu avvalan boshi qarangki yaxshi o'qitirilmagan ayol bo'ladi. Uchgan kosada ovqat olib kelib qo'yib qo'ydingiz, kosani bir chekkasi uchgan, bilib qo'yinglar. Darsning ichida va uchgan qarangki piyalaning labida doim shayton turadi dedilar payg'ambar alayhisalom. Nima ovqat, nima choy ichishingizdan tashqari o'sha ovqatni bulg'ab turadi dedilar. Endi bizani zamonamizani olimlari mikroskopga qo'ysa, mikroskopda haligi darzi ichida har kuni yuvib oyoqqa to'parib qo'yiladigan peylada. Darzi ichida 100 xildan ortiq bakteriya yashayotganini isbotlab berishgan ekan. Shuning uchun bu choy bulg'alanadi, ovqat bulg'alanadi deganlarida payg'ambarimiz alayhisalom, ya'ni o'sha infeksiyalanadi, bakteriyalar shuni nazarda tutgan ekanlar. Uchgan idish uyda tursa faqirlikni chaqirib turadi degan ekanlar payg'ambarimiz alayhisalom. Biz ro'zg'or rasri dediğimizda yarım ta oyna sinib qolsa ham shu bitta qoshimiz ilinsa ham o'sini qo'yishga olib qo'yamiz. Tashavvaringcha yo'q, o'sini qo'yishga yaraydi deymiz. Yoki piyola uchsa guruchga solib qo'yamiz. Kosa uchsa unga solib qo'yamiz. Tashashga ko'z qiymaydi. O'zimizcha ro'zg'orni boy qilamiz deb o'ylaymiz. Lekin uchgan va dars ketgan idish unutmang, uyga kambag'allik, faqirlikni chaqirib turar ekan. Payg'ambarim alayhisalom aytdilar, ummatim tik turgan holatda ovqat yemasin. Tik turgan holatda suv ichmasin dedilar. Nega? Tik turib ichilgan ovqat suv birinchi bo'lib jigar shikastlaydi. Jigarni qarangki kasallikka daxil qilar ekan. Endi bir nafasda ichib yubordingiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, hatto chanqab turgan bo'lsangiz ham bir xoplamda nafasda suv ichmang dedilar. Suvni xoplab, dam olib xoplab, dam olib iching dedilar. Bosh ko'tarmasdan suv ichishlik oshqozon va me'dani xasta qiladi degan ekanlar. Mana ko'rish o'ynayman. Barakalla. Bizda hozir 93% xotin O'zbekistonda xalis tistit degan kasal bilan og'riydi. To'g'rimi? Mana. Modda almashinuvi buzilish bilan og'riydi. Barakalla. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar demak, oz yeng ummatim
va ovqatni qorin to'yar to'ymas to'xtating dedilar. Mana shu gap bizga o'zi yig'inda kerak. Qattan bilamiz, qatta to'xtatish kerakligini desa, ovqatni yedingiz dedilar, hali ko'zingiz nimanidir qidirib turibdi. Shu payt ovqatlanishni to'xtatadigan payt tur dedilar. Hali to'ymadingiz, bir narsa qidiryapsiz. O'sha paytda to'xtatish kerak ekan. Bizani xotinlar unaqa paytda shirinlik qidiradi. Bo'lmagan deb timroboy yuboradi. Mana shu narsa yog'liq bilan shirani aralashishi jigar kasalligiga sabab bo'lar ekan. Me'dani buzar ekan, odam ishtahasini qirqar ekan. Mana shu yomon qaringki kasalliklarga olib kelar ekan. Payg'ambarimiz alayhisalom yana aytdilar, hech qachon o'ta issiq yemang, o'ta sovuq yemang dedilar. Xaladinidan muzda ichadigan odam, issiq suzilgan zahoti, quyilgan zahoti osh va choy ichadigan odam bo'ldi. Me'da, oshqozon va 12 barmoqli ichakni shilliq pardasini xasta qilgan odam bo'ladi degan ekanlar. U parda yirtilgandan keyin yara chiqib, keyin har xil dardlar shundan hosil bo'lar ekan. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mo'tadil ovqat yerkanlar issiq ham bo'lmasin, muzdagan bo'lmasin, iliq turgan taomdan taomlaning, me'dangiz o'zingizga 100 yildan oshiq xizmat qiladi deb aytar ekanlar inshaalloh. Va Sarvari Koinot alayhissalom yana marhamat qildilar. Ummatim tik turib shim lozim kiymasin. Neki bu uni qulashiga, yiqilishiga, har xil qarangki shikast orttirishiga sabab uzun ishtonni o'tirib kiyadi dedilar. Va Xudoning marhamati bilan dedilar payg'ambarim alayhissalotu vasallam hojatxonada gapirmasin dedilar. Hojatxonada gapirishlik odamlarning jon berayotganida zabondan qolishiga sabab bo'lar ekan. Hojatxonada gapirishlik og'zimizdan jin kirib, burun teshiklardan chiqib yurishiga sabab bo'lar ekan. Shuning uchun hojatxonada bolalarim savol beradi deydilar yaqinda bir yosh ayol. Bolalaringiz savol bergan taqdirda ham, qarangki siz hojatxonadasiz. Ular sizga ona deb murojaat qilishyapti. Bir javob bermang, ikki marta bermang, uch marta bermang, shu farzand sizga murojaat qilishdan to'xtaydiki, shundan keyinchalik rang oladi. Tahorat quvatganda gapirib turib tahorat olgan xotin, g'usl quvatganda gapirib turib g'usl olgan xotin bilib qo'ysin, mukammal turgan tahorati belini shundoq qilib sindirib chiqar ekan, undan beli singan namoz paydo bo'lar ekan. Kim dunyoni gapini gapirib, boshidan o'tkazgan hamma sarguzashtlarini gapirib tahorat qilsa, namozi siniq namozga aylanar ekan. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, ichki kiyimni bulg'angan kiymang. Ichki kiyimni bulg'angan kiyishingiz, ya'ni kiyimlarni xira xandon kiyishingiz o'lim vaqtida jonni achchiq chiqishiga, ya'ni o'limni achchiq kelishiga sabab bo'ladi dedilar. Kim xopton kiyindimayaptilar? Bo'z kiysang ham pokiza qilib kiyidiyaptilar. Qarang. Bolani mana shu mushti yoshidan o'rgatish kerak ekan. Hojatga kirgandan keyin artinmasdan turib obdastagacha yetib olish iloji yo'qligini. Buni islom dinida istibro deydi. Poklanishini istinjo deydi. Biz mustahab deymiz, mustahab chiqing deydi. Istibro va istinjo deb aytilar ekan. Demak, katta hojatmi, kichik hojatmi qog'oz bilan peshob yo'li to'siladi. Agar u badanga yoki kiyimga tomsa, payg'ambarimiz alayhisalom aytdilar, badaniga siydikdek qizib yurgan odam qabrga qo'yilgan zahoti alanga ichida qoladi dedilar. Katta gunoh emas, lekin bitta badanga sachratganini o'zidan mana shu gunohga qarangki, og'riqqa sabab bo'lar ekan. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qildilarki, to'rt narsaga ko'p qarang, ko'zingizning nurini ziyoda qiladi dedilar. Birinchisi, xoh suratiga bo'lsin, xoh o'ziga bo'lsin, Ka'baga ko'p qarang, ko'zingiz yosharadi dedilar. Qur'onga ko'p qarang, Qur'onga ko'p qaragan ko'zlar qarimaydi dedilar, so'qir bo'lmaydi dedilar. Va marhamat qildilarki, onangiz, otangiz bo'lsa oddiy emas, mehr bilan qarang. Ona ota mehr bilan qaraganda, qaralganda ona otaga mehr bilan ko'zi nuri ziyoda bo'lib boraveradi dedilar. Va Xudoning marhamati bilan payg'ambarim alayhissalom yana ulamolarga din talabida, ilm talabida oshiqmanda bo'lib qarang, inshaalloh ko'zingiz yosharadi dedilar. Mana bitta hazrat amri ma'ruf qilsalar, odamlar mahliyo bo'lib beshtarda hazratga. Nega? 100 yilda bitta tug'iladigan olim edilar-da. Bu odamga qancha ko'p qarasangiz, Alloh taolodan shuncha qarangki qalbingiz taskin topurardi inshaalloh. Demak, payg'ambarim alayhissalom ro'zg'or tutishdi mana shularni o'rgatganlarida İnşallah marhamat qildilar. Eshikdan erkak kirib kelganda, olib kelgan narsasiga nazar solib turgan ayol, sizga men bugun buni, buni, mana buni etuvdim. Siz faqat buni olib keldingizmi degan ayolga ikkita erkakni chetida turgan farishtalar Allohga borib arz qilar ekan. Allohim, ayol bandang noshukurlik qildi, isyon qildi, seni bergan ikkitangga qanoat qilmadi deb aytar ekan.
Şunda Allah ederken, ertege bittesini yem ap koyayım. Ertege eri bitti kurtarıp kırsındırken. Hele. İki de yap durudun şükür kısayın, kupra alardın. Naşkurli kıldı mı, bitti aladı bu güne. Ve barıp barıp, hammege muhtaç buladigen ayolga eylenerken, uşa şarkı aktili bile. Ve Kudanın merhameti bile, erkeği ap kegen ikitege, bunu ap kegen, bunu birgen sızamaz Allah buladı. Bugün ikide beripti mi Rabbim, siz fakat kurtarıp gelucu sebepsiz. Ertege inşallah tort takıp beredi. Bir geninge hamd bulsun Allah'ım. Berekamı bir gün, cüftümü berekasını bir gündür. Erini dua kıyan kadın ertege tort kısa kılıp, kupra kılıp alışıge sebep buladı. Çünkü Allah ki berekanı kaçan beresen Rabbim de sorulgen de hadisi kutsiydi. Şükür kılgen tılge bereke beremedi de Allah. Hani bir rivayet bulardı. Kumge kumulu yatken adam hakkı da. Kumge kumulu başını uzunu çıkarıp koyup yatsa, aldıdan bir adam yukur yukur cuma namazı götüketi otkenmiş. O insan cuma namazı varsa beni dua kıyın. Hiç nerse sıkı gelmem dedi. Hop dedi de haliki adam. Kumge kumulu yatışıge karagende bir parça letteyem yok da yenini yapkeni. Dedi de cuma namazı varıp dedi. Cuma namazı varıp Kudanın kudreti bile namazı oku, bulup, karenki Peygamberge şunaka şunaka desele şükür kısın oladı dediler. Kayıt ki vatkende karesele hali adam hali yemiyot gelmiş. Oy bana arzı dağıdın mı Allah'a? Bana meselamı peygamberge yetkız değil misin? Yetkızdım. Şükür kısayın olarken sen dediler. Hali ki misafir. Nememge şükür kılıyı dedi hali ki adam. Nememge şükür kılıyı uyum bu mese. Bitte dağına karengi tavağım. Enimge yapadigen bir parça letten bu mese. Kumge belenip yatım ben kunumege şükür kılıysa bir şamal türüp kummayam uçurup gitgen ege. Ve haligi adam yalangaç haleti gıcanay bulup koygan ege. Şunu için Allah'a hamdü sanayetiylik bugün kuzumuz kuru yaptı, aklımız ravan, enimiz bud. Allah da Allah'dan şu berçe yakşılıylarigi şükürana kılıp bar vuriylik. Ve Peygamberim aleyhisselam merhamet kıldılar ki ayarlarının en yakşısı kanakası buladı ya Peygamber aleyhisselam. Bırak söz bilen et vereyim de Medine'li hatırlar varıp sonra kendi cevap verdiler. Allah yakşı kur edigen, Peygamber'e alkı edigen hatırını çöntüreyim misiler ki? Çöntüreyim deyişipti. Eri yapırken de hatta gazap kıyken de kuzunu yerge tikip dur edigen ve bolanı kup dur edigen hatın Allah yakşı kur edigen hatındır digen ikeli. Şunun için Allah'a hamdler ettiğiyle sana ola uzu hakiki yakşı hatırlı şu buğularımız bugün. Eri yapırken deyem cümtürgen, bolanı yem yedi talep, on talep tıkkan uşa hatırlı bugün. Kudanın merhameti bilen bu bir vaxta bir gapları bulardı. Yani pığılı tarı bulam, guru tarı buladı dırdılar. Pığılı kengi, guru kengi buladı dırdılar. Neme gapakan bu dırdık. Şimdi şu buğulu utip geçişti. Gaplarını hadisten, hikmetten kıdırsay ki, hikmet kitabını içi bilen bitti şu hatırlarını bilgen gapı barakken. Ve Kudanın kudreti bilen karayı mahallede acırın bulu yaptı. Biz ona apkırış yaptı gelin, yani şu kelin bilen kiyonu. Birleştirdik. Hazır iltimas kıvattı hakimiyetle imam atın öyle katına şu vatı acırımladı. Şayet ki Kudanın sözü bile gitsin yer açsadır. Yani. Hükümet bir çere her bitti acıra şu vatken üçün küyüp git vatı. 32 faizge geldi Taşkent şehirde acırım. 32 faizge teyin. Karayın. Üçteden bitti acıra şu vatı değil. Şimdi Kudanın merhameti bilen halige acırımge kırsaya keçikinde. Neme sebebiden acıra şu vatsız. Dip kelin bolaga savol bersak, neki men o'sha uyning eng kichigiman deydi. O'sha uy supurig'i, qozonda qaynatib qo'yadigan oshi, biri kezib biri ketadigan onasini otasini hovlisida meni qo'lim kosov, chochim supurgi. Shuning uchun ajrashibman deyaptilar. Onaizor, qaynana chirqinlinglarki ko'zlarda yosh bilan yig'linglarki, ikkita o'g'li bor, ikkita o'g'li bor, bunga joy kerak-da. Shuning uchun buni olib qolganman. Ertege canım bolam şu hamma hanım anımsızdaki boladı desele benim çerçedim. Yani onge karen ki yan kazı boptur geleyen var. Buraya bir kazan avukatını kupra salış malal bop kaldı bizden zamanımızda. Bizden zamanımızda uyumuzdan bir parçasından joy beriş malal bop kaldı. Bizden zamanımızda bir onu ona atası ki yakşı yapırış var. Lekin kevatken yengiler içi de kıyım bop kaldı. Bir joyga acırımge kirdik. Eri hatun urushib ketgan, kuyov bola azgina qo'llari tezroq bo'lib ishga tushib ketib qolgan. Endi ma'lum, qizimizni arazab keldilar, nimaga menga qo'l ko'taradilar? Hali 1 yil bo'lmasdan deyaptilar. Nimaga 1 yil bo'lmasdan qo'l ko'tardingiz? O'zi qancha bo'ldi? 6 oy deydilar. Nimaga qo'l ko'tardingiz, Yigit Mirzo qari gapiringchi deb savol bersak,
Yigit Mirzo aytadiki, opamni bolasi uyimizga kirib, mana foson pardani munchog'ini uzib olibdi deydilar. Ne ko'z bilan ko'ringki, bolani quloqidan 1 yashar, 1 yarim yashar, 2 yashar bolani quloqidan qarangki cho'zg'alib olib chiqyapti. Jonimdan bitta qolmadiki, qarangki jigarimi bolasi, mani yuragimi bir parchasi. Agar sen uchun bir matoh, bitta shisha, agar shunchalik izzat bo'lib senga mani azizlarim aziz bo'lmasa biz hayot qila olmaymiz deb turib shu to'xtamga keldim deyapti. Qarang. Boshqa uyog'iga hayot nima bo'ladi agar bir munchoq bilan hal bo'yotgan bo'lsa hamma yodiyaptilar. Mana. Endi Xudoning qudrati bilan o'sha tegila maslahat berishyaptiki, farzand ko'tardingizmi? Siz yo'q, hali 6 oydan bir farzand ko'targanim yo'q, yeng kelinman deyapti. Niyat qiling. Allohdan so'rang. Mani ham etagim farzandga to'lsin. Uyimni munchog'ini uzadiganlar kelsin, ha? Xudo xolisi bir uy bo'lib, osh yeb, non yeb, kunimga yaraydigan, qariganimda tirgo bo'ladigan ne'matlar kelsin deb so'rang deyapti o'sha yerda hali o'tirganlar. Haligi ayol qarangki, bu dunyoyi bu dunyo kechirmayman deb turibdilar. Bir azzavli ham o'g'illariga tekin chaqiribdilar-da go'shangaga kirganlardan keyin yeng kuyov akalar berib ketibdilar. Labbay otajon desalar, ayolini sinashni xohlaysanmi debdilar. Qanday qilib siniyman desalar, yaxshi bitta yo'li bor debdilar. Yolg'ondan janjalni ko'tarasan-da, yolg'on takasimiga shu yelkasiga bir shapatini urasan debdilar. Qaragin, agar ayoling eshikka qarab yugurib voydod deb baqirsa, bu ayol seni hech qachon aybingni bekituvchi bo'lmaydi, bu bilan turmush qilib ovora bo'lma debdilar. Agar seni urgan shapatingga ichkari uyga kirib turib, ichiga, ya'ni damini ichiga solib turib yig'lasa, bilginki bu ayol hamma aybingga libos bo'ladi. Inshaalloh kamini ko'chaga chiqarmaydi deb maslahat berdi. Haligi azzavliyoni o'g'illari haqiqatan ham arzimagan taomi shurligidan janjali chiqarib bir shapat urganlarda, ayol ichkari uyga burchakka kirib ichiga solib yig'laganda, Allohga shukr xotin bo'lar ekansan degan ekanlar yuzlariga qarab. Shuning uchun inshaalloh biz ham niyat qilaylik, umid qilaylikki, bizni xonadonimizga kelayotgan qizlar Qur'oni Karimda aytilgandek, er xotin bir-biriga libosdir deyapti Alloh. Yedirib turgan, mana qarang, yedirib turgan, kiydirib turgan, tug'diradigan va inshaalloh sizni savlatingiz, mahramingiz, inshaalloh sizga Allohni bergan panohi bo'lgan erkakdan ko'chada shikoyat qilgan ayol Alloh taoloning qahriga uchrarkan. Endi shularni qilmasa unda boshqa gap. Erkak ishi deyilsa payg'ambarimiz alayhisalom erkakka aytdilar. Tug'ib beradigan, kirini yuvadigan, oshini pishiradigan, uyini supuradigan, ona otasiga rahim qiladigan xotinni aybini ko'chaga chiqib etsa, u erkak ham qarangki, erkaklik sinovdan o'tolmabdi dedilar. Shuning uchun bir-biriga libos. Xotin qarangki, ayb qilganda erkak yopuvchi libos. Er ayb qilganda xotin yopuvchi libosga aylanar ekan. Fatima Zahro onam bir kuni yotgan mushlada qornilarda bola, qo'llarida bolamish. Endi shunaqangi bir qiyinchilik vaqtlar kelibdiki, 3 kundan beri quruq suv ichamishlar, ichlariga hech narsa kirmasmish. Tinkalari qurib shunday osilib qolganlarida Hazrat Ali peshonalarini silab turib, "Ey azizam, shuncha yo'qchilik ko'rasan, shuncha qiyinchilik ko'rasan uyimda. Biror marta chiqib otangdan bitta kulchi so'ramaysan, yo bir aybimni yetmaysan. Har doim kelsalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytar ekanlar, qorni suqmi? Jonim qizim eniz butmi desalar, Allohga shukr, uyim tinch deb yerga qarasalar, payg'ambarim alayhisalom hammasini bilib, sezib, qizlarini sabriga tasanno qilib o'tirar ekanlar. Endi o'sha kunlardan bir kuni yana shunaqa yiqilib qolgan paytlarida Fatima bugun bir narsa topib kelmasam, bola ham och, o'zing ham och qolasan debdilar-da Hazrat Ali shunday eshigini ochib, "Ey Alloh, senga tavakkul qildim. Ayol duo qil, ayol duo qilsa eriga beradi" deb ko'chaga chiqib ketibdilar. 3 qadam yursalar yerda yaraqlab turgan qizil tangaga ko'zlari tushib qopti. Ali qizil tangani yerdan ko'tarib olibdilar-da yugurib bozorga boribdilar. Bitta meshda un beribdi. Hali unni olib kelibdilar-da ayollariga bersalar, ayollari bitta tog'araga suv solib, haligi undan xamir qoribdilar. Yana hadisi davomida aytadilar Hazrat Ali, "Allohga qasamki, jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, Fatima shunchalik ochlikdan tillasi qurigan ediki, hatto xamirni qorib turib boshi bilan tog'araga qarangki, urilib ketardi" degan ekanlar. Peshona sochlari xamir bilan bitta bo'lib tushib turardiki, jasadni ko'tarib turishga kuchlari yetmagan ekan. Mana endi hozirgilarga shuni solishtirsangiz, go'sht yeyotgan, ha? Sariyo yeyotgan, qarangki, yaxshi taom yeyotganlarga solishtirib tursangiz,
üç gün yedirip bir gün yedirmeyen yeri dostan kısa Allah da Allah'ın kahre geçirip karışı mümkün eken diyor Allah'a sırasın. Şimdi Kudanın kudretini karayın. Barıp haliginden çelpeyi kıptıladı. Fatima anam davalge suyanıp çelpeyi kıptıladı. Kızıtıp durup taşı. Üç anı içine taşı koyup durup. Haligi taş bilen bitti kılıp çelpeylerini yapıp çıkıptılar. Yağ yok. Başka narsa yok. Kuru çelpey. Haligini hillep hillep balları bilen yiyiptiler. Hazreti Ali'ye birtiler de. Turtasını bir dasır malçaya tüküp verip. Otam geyem abareyim. Canım fida olsun. Ne kadar kuzum aldı da otup gittiler. Diptiler. Hazreti Ali turtta hali çelpeyini tüküp. Otelerini aldı yap gelip. Kızıyız Fatima bir vardı. Canım sizge fida olsun. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Buna sermayesini katta aldı indiptiler. Yıldan taptım, yıldan taptım ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer bugün okumasam ayağım yıkılar deyildi diğerler de. Aldılar ki sürüp koyup, siler yivriler, bu rızk siler ki atelgen. Menge zarurat emez diptiler. Ve Kudanın kudreti bilen kinçelik Hazreti Ali bilseler, bu tengen Allah da Allah, Cebrail aleyhisselamdan, o şey yeryüzüge Hazreti Ali'nin eşiler yıkayıp geçişe amır kıyanıken. Lekin hatta şu ahvaldayım, hayatta yaşayıp, iki de farzantı tuğup, 30 gekirmesten, arkaları bilen bitti urum saç, iki de yanaları kıpkızıl, güzelliği de tinsiz boken Fatima anam dünyadan otot gelirler de. Ey ayalım, menden razı mısın? Dip sonra gelirler de. Allah razı olsun. Menge kursatken konizden, minden min razı mı? Dittiler. Hazreti Ali, Allah seni sabringe, menge inşallah bir amerte kuzumge tik karab. Söz etmeganinga cennete hadiye qilsin deb o'zlari qarayki muborak qo'llari bilan qabrga topshirgan ekanlar. Shunda qabrga qo'yayotganlarda qabrga yetibdilar. Ey qabr, chiroyli muomala qilgina, senga payg'ambarni qizini, choriyori ayolini, shahidlarning onasini olib keldim deganlarda qabrdan sado chiqib ketgan ekanki, ey Ali, menga hamma barobardir degan ekan. Payg'ambarning qizi bo'lgan taqdirda ham dunyoda nima amal qilib kelgan bo'lsa Uşa amadını korvuradı degen eken kabar. Şimdi Sırat Kupre'ye tıkdan utkır kıldan ingiçke bularken de tekiden cehennem otu yanıp durarken. 70 bin yılli orayken bitti taşı şunda taşı varsayız çıkıp getip 70 bin yıllayken ovas gelerken. Ana şunun üstüden utuşlayı hamamızı peşenemizde borarken. Şundan utuvatken de soval cevap başlanarken. İmandan, namazdan, ruzadan, ayol kişi avratıdan, karenki inşallah. Zakatı da eğer bedevlet bulsa, hacıdan soralıp bulunsa, bendelerin sorağı başlanırken. Sırattan utup kivatken erkeği zatı birinci bulup, otemez. Onayı zarin razı mı de, ey erkek gidip soval verirlerken. Hani sırattan utup kivat. Hala ote var. Ha, misal için soralısa bula digen, yedirgen, ote böyle var, yok. Onayı zarin razı mı de, ey erkek gidip cevap kılınırken. Eğer kaysi erkeğden, sıratı başıda turgan onası, men razı men Allah, Yeganidan yedirdi, kiyganidan kiydirdi, siyli rahim qildi. Allohim jannatga daxil qilgansa, erkaga yashin tezligida jannatga qovurish nasib qilar ekan. Uning uchun ona ham duo qo'y bo'lish kerak ekan-da. Lekin sirotdan xotin kishi o'tsa-chi? Iymondan, namozdan, ro'zadan hammasidan boy etganimdek so'ralib bo'ladi. Ayoldan birinchi bo'lib ota ham emas, ona ham emas, jufti haloling, erkaging rozimidi degan savol yangilar ekan. Qoqtirib bo'lsin, qoq o'tib ketgan bo'lsin, qancha oldin uni farqi yo'q ekan. Sirotning narigi boshida turgan erkak, Allohim, yashagan umrimdan rizoman. Ko'rsatgan rahmiga, oqibatiga, ayblarimga libos bo'lganiga, tug'ib bergan farzandlariga, xonadonimni poklik bilan obod qilganiga deb guvohlik bersa, ayol yashin tezligida jannat bilan qovushar ekan. Lekin hatto ilm olib ilm bergan taqdirda ham, g'opayt o'zim ham qo'rqib ketaman shu narsadan. Eri rozi qila olmasa qilgan dunyodagi jamiki sayyi harakatlari essiz bo'lib qolar ekan. Shuning uchun qizlarimizga Allohim hidoyatni bersin. Hammamiz ayolmiz. Avvalan boshi Alloh rozi bo'ladigan, payg'ambarlari alqiydigan, ona otamiz rozi bo'ladigan, juftlarimiz rozi qiladigan, inshaalloh bolalarimiz bizdan farzand rizoligi bilan rozi bo'ladigan ona bo'lishlikni nasib etsin. Xudoim inshaalloh uyi farishtasi ham ayol bo'ladi. Uyu kulunu kokku sovurguvchi ham ayol bo'ladi. Soliha ayol payg'ambari malik sallam aytdilar, erkakning dunyoda berilgan yarim jannati bo'ladi dedilar. Qaysi erkakga namozxon, pokdomon, qalbiga malham bo'ladigan, eriga og'ir so'z etmaydigan, rohatli ayol uchrasa, jannati yarmini yerda o'tibdi. Qolgan yarmini u dunyoda oladi degan ekanlar. Qaysi erkakning sinovi, imtihoni
Qarangki, xudo ko'rsatmasin, behayo, qarangki, badfe'l, hech nafsi to'ymaydigan ayolga uchrasa, do'zax yarmini yerda o'tib to'shaverkaydi degan ekanlar. Qiyomat kuni azobini teng yarmiga yengillashtirib beradi.